Ko'pchilik ahamiyat bermaydigan, faqat o'g'il bolalarda, kichik yoshdagi o'g'il bolalarda uchraydigan kasallik haqida sizlarga bugun aytib bermoqchiman. Bu kasallik o'g'il bolalarni siydik chiqaruv tashqi teshigini torligi, ya'ni miotestinoz kasalligi deb ataladi. Miotestinoz kasalligida o'sha tashqi siydik chiqaruv teshigi tor bo'ladi. Bu og'ir oqibatlarga olib keluvchi kasallik hisoblanadi. Siydik teshigi tor bo'lgandan keyin, xuddi shlankani og'zini qisib sepganingizda suv uzoq masofaga otilgandaqa orqada katta bosim bo'ladi. Xuddi shunaqa jarayon siydik chiqaruv teshigi tor bo'lganda kuzatiladi. Uzoq muddat xuddi shunaqa peshob qilgan bolada qovuqlari trabekulyar bo'lib qoladi. Ya'ni qovuq juda o'zini normal formasini o'zgartiradi. Qovuq trabekulyar bo'lgandan keyin yana uzoq muddat davom etadigan bo'lsa, qovuqqa kelib yopishgan ikkita siydik nayni og'izchalari kengayib ketadi. Kengayib ketgandan keyin qovuqdagi siydik yuqoriga buyraklarga ko'tarilishni boshlaydi va uretrogidronefroz kasalligini keltirib chiqaradi. Uretrogidronefroz kasalligi esa insonni hatto o'limiga olib kelishi mumkin. Bunday jiddiy oqibatlarga olib kelmasligi uchun birinchi o'rinda farzandingizga e'tiborli bo'lishingiz va o'z vaqtida bolalar jarrohi va urologiga murojaat qilishingiz kerak bo'ladi. Agarda farzandingizga ushbu tashxis qo'yiladigan bo'lsa, buning davosi operativ davo hisoblanadi, ya'ni siydik tashqi teshigini o'sha operativ yo'l bilan kengaytirish kerak bo'ladi va bu kasallikdan bola butunlayga tuzalib ketadi. O'zingizni va farzandlaringizni sog'lig'iga e'tiborli bo'ling, o'zingizni asrang, salomat bo'ling.